Jahongir aka, manada xudo xohlasa pomidorlar yaxshi. Mana shu Canova F1 gibrid pomidorsida xudo xohlasa mana bugun, xo'p, sanamiz 12 sentyabr, juma, 2025-yil. Xudo xohlasa ushlashlari hammasi yaxshi. Mana 5 ta 6 tagacha bo'lib mana bu tomonlari. Buni kuzga ekkanmiz, bahorga eksangiz ham juda yaxshi tushaverar ekan bahorga ham. Mana shu yo'limiz jicha stressga tushib, baklari yozilishi qiyin bo'lyapti mana shu qatorda buni, chunki portga quyosh прямо to'g'ri tushgani uchun. Mana bu tomonlari ham. Endi oldi-oldilar qizarishga harakat. Boshida bizlarda birinchi yarisi, birinchi, ikkinchi anaqalarimiz ja zo'r ushavermadi. Keyingilari xudo xohlasa yaxshi. 1 kilodan ashi 4 kilodan mo'ljallab turibmiz endi. Mana uchini xudo xohlasa mana 1, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta, 6 ta, 7 ta. 6 ta, 7 ta qilib kesdi yana 6-inchisi nahotday bo'lib, 7-inchisi endi ochilyapti. Bahorga qo'rqmasdan eksa bo'laverar ekan. Hammaga ham chiroyli, xudo xohlasa mana. Kipriklari uzun-uzun. Kipriklari chiroyli. Mana shu bir o'rtamizda, mana shu yerda bir 15 metr joyida bir mozaika tushib qoldi. To'g'risini sachdik 2 marta, xudo xohlasa yaxshi to'xtadi shekilli.